Barchangizga salom, Kesh.uz kanali obunachilari va tasodifiy tomoshabin. Sizni ushbu videomizda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun sizlar bilan Money TikTok Telegram botini obzor qilib o'tamiz. Bu bot qanday ishlaydi? Bu bot shunchaki kirib, bot orqali sarmoyasiz ton ishlab olishingiz mumkin. Botning o'zini ichki tokenlari bor, MT tokeni, o'shani tonga almashtirib chiqarib olsangiz bo'ladi. Bot havolasi kommentariy opitseniyada bo'ladi. O'shani undan o'tganingizdan so'ng botga start berib, xuddi shunday oyna ochiladi. Birinchi o'zini kanali bor. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Kanaliga obuna bo'lasiz va kuniga qaysi yo'nalishlar eng ko'p pul yig'ayotganini ko'rsatib, mana tashlab boradi. Xuddi shu yerga obuna bo'lib, bu yerdan подтвердить подключение, ya'ni obuna bo'ldim tugmasini bosganingizdan so'ng sizlarga xuddi shunday open veb-sayt, ya'ni veb-saytga kirish degan tugma ochiladi. Va bu yerga kirganingizda xuddi shunday oyna chiqadi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin bosh menyu. Bosh menyuda bitta odamcha va telefon turibdi. Telefon buni videoga oladi. Bu yerda siz blogerlik qilasiz. Blogerlik qilib MK tokenlarini ishlaysiz, ya'ni TikTok tokenlarini, like'lar ishlaysiz va obunachilar yig'asiz. Obunachilar yiqqaningiz sari qancha obunachilaringiz ko'paysa, sizni daromadingiz ko'payadi. Like'laringiz ko'paysa, kerakli narsalarni sotib olishingiz mumkin, xonangizni chiroyliroq qilishingiz mumkin. Xuddi shunday narsalar bor. Bu yerda keling, avvalo biz botni aktivlashtirib qo'yamiz. Bu yerga kirganingizda mana kategoriya turibdi. Kategoriyadan bugungilik eng yaxshi daromad keltirayotgani животных ekan, ya'ni hayvonot olami haqida gapirib berish. Buni bosamiz va nachatni bosib qo'yamiz. Va bot avtomatik ishga tushadi. Endi esa biz qaysi oynalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib, like'larga nimalar sotib olish mumkinligini ko'ramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana shtativ, ya'ni telefon qo'yadigan, PPN anonsi, rasmi, bu yerda plakat, telefon sotib olishimiz mumkin, o'tirg'ich, stol, ya'ni tumba, mikrofon, Money TikTok, turli narsalar, chroma key sotib olishingiz mumkin, turli narsalar sotib olishingiz mumkin. Va bu yerda deraza tagingizga stiyashka sotib olishingiz mumkin ekan. Stansiya, ya'ni g'ishli devorlar sotib olishingiz mumkin bo'lar ekan. Bularni sotib olish, masalan, birinchi bo'lib telefonni sotib olsangiz, sizning videolaringiz sifati oshadi va bu sizni yanada yaxshiroq video olishingizga, yaxshiroq daromad topishingizga yordam beradi. Xullas, shunday qilib xonangizni ideal holatga keltirasiz stream uchun. O'zingiz telefonlarni yaxshilaysiz, mikrofonni yaxshilaysiz, barcha narsani yaxshilab daromadingizni oshirishingiz mumkin bo'ladi. Zadaniya bo'limida siz YouTube'ga video olib 10 mingta token olishingiz mumkin. MTOK, mana TikTok tokeni, Money TikTok tokenini olishingiz mumkin. 1000 tagacha. Instagramga qo'yishingiz yoki TikTokga, YouTube'ga istaganingga qo'yishingiz mumkin. 20 ta do'stingiz uchun 500 ta, 50 ta do'stingiz uchun ham yana 500 ta, 100 ta bo'lganda yana 500 ta. Do'stlaringizni taklif qilsangiz 500 ta 500 ta olaverasiz. Bu yerda yana yo'q, lekin bu yerda mana bor. Bir kunda 20 ta deyapti reklama ko'r va 30 ta like ishlab ol deyapti. Xuddi shunday qilib mana har xil gruppalar bor, kanallar bor. Bu yerga reklama tiqib tashlagan odamlar, shular orqali ham siz o'zingiz uchun like'larni ishlab, yana narsalar sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda bosh menyu, mana bosh menyuda bizda sanoq ketyapti. Har 5 soatda kirib buni aktivlashtirib turishingiz kerak. Har 5 soatda kirib aktivlashtirasiz. Bir kunda 24 soat va siz bir kunda 400 ta, 500 tagacha like ishlashingiz mumkin. M tokenlarini esa 100 tagacha ishlashingiz mumkin bo'ladi bir kunda. Endi esa bu yerda ko'rishimiz mumkin, Kupit zaryadka sotib olishingiz mumkin. Bu zaryadka esa bilmadim nimaga kerak. Men tushunmadim to'g'risini aytganda. Men sotib olib ko'rdim, lekin hech narsaga foyda bermadi. Foyda topmadim, ya'ni. Xullas, u nimaga kerakligini bilmayman. Nimaga kerakligini bilsam, albatta qayta video qilishim yoki Telegram kanalimga joylab qo'yishim mumkin. Albatta Telegram kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.
U yerda barcha videolarni obzori bo'lgan botlar, video obzor qilingan bot yoki saytlarni to'lov hujjatlari bo'ladi. Va u yerga yangi chiqqan loyihalar birinchi bo'lib tashlanadi va keyin YouTube ga video qilib joylanadi. Endi esa bu yerda ko'rishimiz mumkin. Davom etamiz. Bu yerda eng ko'p obunachisi ko'plarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bizda mana 10-15 turibdi-ku. Bu yerda kimdadir 3400, ya'ni 0 shunday narsalarni ko'rishingiz mumkin. Shunday qilib chiqib olishingiz mumkin. Bu yerda siz o'zingizni podpischiklaringizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda esa mana nechta odam taklif qilganingiz haqida. Eng ko'p odam taklif qilganlar bor, bu yerda eng kamlari, xullas shunday ketaveradi. Oxirgi bo'limda esa bu yerda друзья, ya'ni do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Mana do'stlaringizni taklif qilib, ularni daromadidan 5% daromad olishingiz mumkin. Ikkinchi o'rinli do'stlaringiz bor, ulardan 2%, ya'ni siz taklif qilgan odamlar taklif qilgan odamlaridan 2% daromad olasiz. Bunda shunday ishlaydi referendum sistema. Va yeshoni yana bosamiz, kashalog tugmasini bosamiz. Kashalogda bu yerda obmen deb yozib qo'yibdi. Obmenga biz yozib ko'ramiz mana. 0 yozyapman. 10,000 tokenimiz, M tokenimiz 0,1 ton. Ya'ni 100,000 tokenimiz esa 1 tonga teng bo'ladi. 100,000 tokenni agar siz obunachilaringizni normal holatga keltirib olsangiz, masalan, hozir biz 30 qancha minglikni ko'rdik-ku bu yerda mana. Mana 34%likka ko'rdik. Mana shu darajasiga yetib borsangiz, siz kuniga 100 yoki har bir 5 soatda 100 yoki 200 tadan M tokenini ishlashingiz mumkin bo'ladi. Va 10,000 ta yoki 100,000 ta yig'ish siz uchun unchalik muammo bo'lmaydi. Qanchalik obunachilaringiz ko'payib, siz qanchalik xonalaringizni chiroyli qilganingiz sari interyerini daromadingiz oshib boraveradi. Bu yer xuddi shunday ishlaydi. Bu yerdan qanday pul chiqaramiz desangiz, mana Vivod tugmasini bosib, bu yerga ton adresingizni kiritasiz va bu yerga tonni qancha ton borligi bo'lsa hisobingizda o'shani kiritib, shunchaki Vivostini bosish orqali chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda depozit qilishingiz mumkin. Masalan, layklar sotib olish uchun depozit qilishingiz mumkin. 100 ta layk 0,25. 500 tasi esa 1,2 ton bo'ladi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana 50,000 tasi 55 ton, 100,000 tasi 85 ton. Bu yerda istagan tonga istaganingizcha layklar sotib olishingiz mumkin. Bu o'zini xohishiga bog'liq har bir insonning. Istasangiz sotib oling, istasangiz yo'q. Men bu uchun hech narsa deya olmayman. Chunki men buni sotib olib ko'rdim, foydalanib ko'rdim, lekin biror narsaga erishib bo'lmadi. Hattoki bu yerda mana zaryadkani ham sotib olib ko'rganman. Xullas do'stlar, bot xuddi shunday ishlaydi. O'zingiz daromadingizni topib, tekinga sarmoyasiz tarzda pul ishlashingiz mumkin. Bunday botlar kamdan kam chiqadi, lekin unchalik tez yo'q bo'lib ketadi deb ham ayta olmayman. Masalan, biz barchamiz hamster o'ynaganmiz, undan oldin boshqa o'yinlar, lekin ular bunday daromad bermagan. Bu esa tayyor daromad berib turibdi. Ishlaysan, obmen qilasan va chiqarib olasan. Bo'ldi. Hech qanday muammo yo'q. Bular o'zlari reklamadan asosan pul topadi va bizga qanchadir foizini beradi. Xuddi shunday ishlaydi. Do'stlar, videomiz tamom. Barchangiz bilan keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Video opisaniyasi va kommentariyasida bot havolasi bo'ladi. O'tib, botda pullaringizni ishlang. Hech kim harakatsiz narsaga pul to'lamaydi. Harakatsiz hech narsaga erisha olmaysiz. Xarajat qilasiz, harakat qilasiz va natijaga erishasiz. Xayr, salomat bo'ling. Barchangizga omad tilayman.